O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Pokiston Islom Respublikasi, Shvetsariya Konfederatsiyasi, Latviya Respublikasi, Isroil davlati, Germaniya Federativ Respublikasi, Slovakiya Respublikasi va Xitoy Xalq Respublikasining mamlakatimizga yangi tayinlangan favqulodda va muxtor elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Tashqi siyosat mamlakat taraqqiyotida alohida ahamiyat kasb etuvchi omil. Bu albatta ochiqlik, faol hamkorlik, hamfikrlik singari o'ta muhim jihatlar bilan chambarchas bog'liqdir. Davlatimiz rahbari tomonidan ishlab chiqilib, bugungi kunda hayotga izchil tatbiq etilayotgan taraqqiyot strategiyasida o'zaro manfaatga asoslangan konstruktiv tashqi siyosat masalasi ustuvor o'rin tutadi. Aytish joizki, bu borada yurtimizdagi diplomatik missiyalarning samarali yo'l xaritasi asosida faoliyat yuritishlari bugungi kun talabi. Shu ma'noda bunday tantanali marosimlar xorijiy davlatlar bilan hamkorlik sohasida yangidan yangi ufqlar ochilishiga rag'bat beradi. Ishonch va yakdil maqsad yo'lidagi bardam harakat O'zbekistondek betakror diyor tarixida hurmat va e'tibor qozonishi shubhasiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Pokiston Islom Respublikasi va muxtor elchisi Shvetsariya Konfederatsiyasi, favqulodda va muxtor elchisi Latviya Respublikasi, favqulodda va muxtor elchisi Isroil davlati, favqulodda va muxtor elchisi Germaniya Federativ Respublikasi, favqulodda va muxtor elchisi Slovakiya Respublikasi, favqulodda va muxtor elchisi Xitoy Xalq Respublikasining yaqinda tayinlangan O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Prezidentimiz elchixonalarining yangi rahbarlarini samimiy qutlar ekan, yuqori va mas'uliyatli lavozimlariga tayinlangani munosabati bilan tabrikladi. Davlatimiz rahbari o'z so'zida, mamlakatimiz kuchli fuqarolik jamiyati va jadal rivojlanayotgan bozor iqtisodiyotiga asoslangan erkin va demokratik davlat qurish bo'yicha yangi tarixiy bosqichga qadam qo'yganini alohida ta'kidladi. Qabul qilingan harakatlar strategiyasi doirasida boshlangan keng ko'lamli islohot va o'zgarishlar qat'iyat bilan amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda barcha sohalardagi modernizatsiya va liberallashtirish jarayonlari fuqarolarimizning hayot darajasi va sifatini keskin oshirishda ijobiy rol o'ynamoqda. Ochiq tashqi siyosat olib bormasdan, ko'p qirrali va o'zaro manfaatli xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'ymasdan va mustahkamlamasdan turib, o'z oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarish mumkin emasligini biz juda yaxshi anglaymiz deya ta'kidladi davlatimiz rahbari. O'zbekiston g'oyat qisqa davrda tashqi siyosatda sezilarli natijalarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Mamlakatimiz bilan sherik xorijiy davlatlar, nufuzli xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar bilan munosabatlarni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishga erishildi. Prezidentimiz ishonch yorlig'i topshirilgan har bir elchining faoliyatida ularning mamlakatlari bilan O'zbekiston o'rtasidagi do'stona rishtalarni mustahkamlash va o'zaro manfaatli hamkorlikning bugungi kun uchun dolzarb jihatlari haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Davlatimiz rahbari mamlakatimizda faoliyatini boshlayotgan yangi elchilarning turli diplomatik vazifalarda orttirgan boy tajribasi O'zbekistondagi mas'uliyatli va sharafli missiyalar samarali amalga oshirishda qo'l keladi deb ishonch bildirdi. O'z navbatida yangi tayinlangan elchilar ham davlatimiz rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorchiliklarini izhor etib, mamlakatlarimiz o'rtasidagi keng qamrovli hamda o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirishni faollashtirishga astoydil hissa qo'shishlariga ishonch bildirdilar.